Assalamu alaykum, Zebin Sapa. Avvalo sizda minnatdorman onlayn dars tashkil etganingiz uchun. Savolim. Yoshim 18-da, hayotimda juda ko'p narsalar boshimdan o'tgan. Men tengi qizlarni kuzatsam, hecham menga o'xshab, tanasi 18 yoshu, aqli 25 yoshlarini uchratmaganman. Bilasizmi, agarda qattiq azobillashsam, qattiq xursand bo'lsam, darrov o'tgan kunlarni xotiralarim ko'z o'ngimdan gavdalanadi va o'sha kunda tinmay o'sha yig'lab chiqaman. O'zimni ojiz, kuchsiz, keraksiz his etaman. Ammo aslida atrofdagi insonlar ko'zida kuchli ko'rinaman. Dardimni qancha urinsam-da hech kimga ayta olmayman. Balki ishonch doiramda unga mos inson yo'qligidadir. Iltimos yordam bering, oldindan rahmat. Endi qaranglar. Mana bu yil nihol ekdinglar. Nihol 10 ta yoki 100 ta xurmo tuksa ko'tara oladimi? Albatta ko'tara olmaydi. Inson ham 18 yoshdaman, 25 yoshdaman degan narsa uni aldaydi. Hech qachon 18 yoshda men 25 yoshdaman deganingiz sizga to'g'ri kuch bermaydi. 18 yosh tana, 25 yosh aql. Yaxshimi? Yaxshi emas, yomon emas, munosib emas bir-biriga. To'g'ri, 18 yoshda 5 ta tilni bilaman deysiz, yaxshi. 18 yoshda juda ham sabrliman deysiz, yaxshi. Ammo 18 yoshda 25 yoshlilarga o'xshayman deysiz, noadekvatlik. Hamda qattiq azobillashsam, qattiq xursand bo'lsam, davr o'tgan kunlarni xotirlanaman. Xotirlayman. O'tgan kunlar sizni qattiq azobillashingizga, qattiq xursand bo'lishingizga nima aloqasi bor, bilasizmi? Chunki o'tgan kunlarni yo'q, yopmayapsiz. Agar kechagi kunni yopmasangiz, kechagi kunni ko'rmasangiz, kechagi kun sizni bugun ko'madi. Ya'ni kimnidir kechira olmayapsiz, kimlargadir o'zingiz solishtiryapsiz, kimlargadir o'zingiz yaxshi ko'rsatmoqchisiz, yana kimlardir ayblab tashlayapsiz, men keraksizman o'zimni deb, ojizman, kuchsizman deb nomlayapsiz. Familiyangiz nima siz? O'zingiz ayting. Men eshitmayman, ayting. Otingiz nima? Pasportingizda kim deb yozilgan? Endi o'shani o'chiringda yozing. Ojiz, kuchsiz, keraksiz. Kim gapirdi buni? Siz gapirdingiz. O'ylang. Siz ojizsiz. Siz kuchsizsiz. Men keraksizman, deyapsiz. A siz haqsiz. Xuddi shunaqa bo'ladi. Chunki inson kim? Inson hujayra, inson molekula, inson atom. Atom bu nima? Bu zarra, u energiya. Ya'ni inson degani energiya degan. Mana sizni energiyangizni nomini ayting. Men kuchsizman, kuchsizlik energiyasi. Men ojizman, ojizlik energiyasi. Men voyshim hech kimga keraksizman, keraksizlik energiyasi. Siz haqmisiz? Haqsiz. Qachonki siz nomingizni o'zgartirasiz? Men hayotimda shuncha narsa o'tgan ekan. Shularni yenggan ekanman. Demak, men sabrliman. Demak, men 18 yoshman, yoshman, go'zalman. Hammaga kerakman. Nimaga shunaqa samimiy, yaxshi ko'radigan, mehrli inson boshqalarga kerak emas bo'lar ekan. Deyolish kerak. Inson men ularga kerakmanmi deb savol berish kerak emas. Men kerakman ularga deyish kerak. Meni yaxshi ko'radi ular. Men samimiyman, men yaxshiman. Albatta men ularni ko'ngli ko'targanman. Kerakman deyish kerak. Bu samosankangiz pastligidan. Samosankangizni ko'taring. Uyga vazifa, men kimman degan savolga javob bering. O'zingizga nom qo'ying. O'zingizni shioringizni yozing. Dardimni qancha urinsam-da hech kimga aytolmayman.
bir tog'ora mazg'avani ko'taring, har bitta uyga olib kiring. Senga mazg'ava kerakmi? Senga mazg'ava sotmoqchiman, oling. Voy, senga tekin bermoqchiman mazg'ava, deng kim olarkan? Dard hech kimga kerak emas. Sizni ichingizdan chiqayotgan alam, dard o'zingizni ko'madi. Nima endi birov ko'milish kerak? Mayli birontasi topilsin, siz dardingizni olsin, bilingki u sizni dushmaningiz. U ham xuddi sizga o'xshaydi, qo'shilishib sizni ko'madi. Siz uni allalaysiz g'am bilan, u sizni allalaydi. Nima qilish kerak? Uyga vazifani qiling, ya'ni otingizni qo'ying. 18 yoshdagi go'zalliklaringizni, 18 yoshda qancha inson kuchli bo'ladi, qaysi sifati bilan kuchli? Yoshligi bilan kuchli, boshqalardan ko'ra ko'proq maqsad qo'ya olishi bilan kuchli, tanlay olishi bilan kuchli. O'zingizga nom qo'ying: ojizman, kuchsizman, keraksizman degan mazg'avlarni har bitta uyga yetalab, dardimni kimga aytsam ekan degan savollarga javob bering. Agar yoqmasa, o'chirib tashlang. Shu narsani qilib bo'lgandan keyin, shu mashqlarni qilib bo'lgandan keyin, shu adminga yozib yuborsangiz, men yana bir qarab chiqishim mumkin. Sizda rivojlanish uchun hamma kuch yetarli, qadam qo'yyapsiz. O'ylaymanki, tez kunda bu holatlardan chiqib, rivojlanishda katta bosqichlarga qadam qo'yasiz. Mashqlarni tinimsiz, chiroyli, qo'rqmasdan yaxshi bajaring, albatta eplay olasiz.